Yo, hormang aka. Ya, assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Charchamayapsiz? Balon nima bo'ldi? Ya, bo'lmadi aka balon. Nega bo'lmadi? Шишка bo'lmadi aka, bir tekshirib ko'ring buni. Qani? Ya, assalomu alaykum, aka ukalar. Hozir mana ozgina hazil ketdi. Mana Sancho keldi. Yo'q шишка. Шишка yo'qmikan, bormikan? Ko'ring. Yo'q шишка, man topolmayapman. Mabodo shunaqa balon kimgadir yamash xizmatlari kelsa, aka ukalar, endi bemalol tavsiya qilaverasiz. Ya, bemalol tavsiya qilaman. Boya шишка m bor edi. Yirtiq ham bor edi. Yirtiq ham bor edi. Yo'q, man topolmayapman buni. Mana, aka ukalar, ko'ringlar. Yo'q, man topolmayapman buni. Bu tarafini ham ko'rsatamiz. Mana bu tarafini ham. Mana. Balonda no'xatdekkina шишка ham, даже Yo'q. yirtiq ham yo'q. Идеальный bo'libdi. Chinozli aka ukalarga tavsiya qilasiz. Tavsiya qilaman, bemalol kelaveringlar. Aka ukalar, bemalol kelaveringlar. Mabodo baloninglar yirtilib qolgan bo'lsa yoki шишка bo'lib qolgan bo'lsa, без шишка qilib, идеальный qilib, yana aka ukalarim bir oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Boburjonga kelaveringlar. Sog' bo'ling.